Assalomu alaykum hammaga. Bugun 2026-yil 14-may. Xudo xolasa shu yilgi payvandlarimizni birinchi harakatga kirgan navi Early Adora. Payvandimiz 2026-yil 24-aprel sanasida qilingan. Xudo xolasa birinchilardan bo'lib harakatga kirdi. Payvandlarimiz Xudo xolasa hammasi olgan. Bu 14-13 millimetrlik novdaga payvand qilingan. Qora novda kichik bo'lganligi sababli bir tomoni tekizib payvand bo'lgan. Shunga qaramay payvand yaxshi ushlagan. Mana Xudo xolasa nishona hosillari ham bor. Nasib qilsa nishona hosillarini ham ko'rsatamiz. Bu Early Adora navimiz Adora Seedless'ni ertaki nav sifatida olib kelganmiz. Xudo xolasa buni ko'ramiz. Mani eshitishim bo'yicha shirinroq va Adora Seedless'dan 1-2 mm yirikroq deb eshitganman. Xudo xolasa buni endi yillar davomida tajriba qilib, ko'rsatib aniqlik kiritamiz bu ma'lumotlarga. Early Adora navini Ukraina davlatidan olib kelganmiz. Yerdan 0.5 metr balandroqqa payvand qilingan. Qancha yerga baquvvat tanaga payvand qilinsa, shuncha novda yaxshi surishini hisobga olib, shunday qilganmiz. Hozir bitta 8 yillik toifa daraxtiga 2 dona payvand qilganmiz. Mana bu ikkinchisi. Hozircha birinchi bo'lib uyg'ongan navimiz shu Early Adora. Xudo xolasa yana nishonalarni amallarga ko'rsatib boramiz. Xudo xolasa kuzatishni davom etinglar.